Voy, man sizni judayam yaxshi ko'raman de kampir. Voy, aylanib ketay sizdan. Boringizga shukur. Nima balo bo'ldi? Hech narsa. Assalomu alaykum. Tinchmisizlarmi? Assalomu alaykum. Ayolingizga telefon qilib, yaxshi ko'rishingizni aytsangiz, mandan sovg'a bor. Olib ketasiz uyga, berib xursand qilib qo'yasiz. Sevishib turmush qurganmisiz axir? Albatta, voy voy, orqasidan yuguraverib. Aha, hasakam yugurganim. Hamma unga. Necha yoshingizda sevib qo'ygan? Armiyadan kelib sevganman. Dadasi qarshilik qilmaganmi? Ha? Dadasi qarshilik qilmagan. Dadasi o'zim o'qitganda. Ha, 91lik. Alo. Bo'lib kelsang agar. Yuz qani? Kampirjon, yaxshimisiz? Voy, man sizni judayam yaxshi ko'raman de kampir. Voy, aylanib ketay sizdan. Boringizga shukur. Nima balo bo'ldi? Hech narsa bo'lgan yo'q. Man sizni просто yaxshi ko'raman-da, juda yaxshi ko'raman sizni. Ha, umringiz uzoq, rizqingiz ulug' bo'lsin. Doim yonimda bo'ling. Xo'p, Ko'raman. Ana. Pishirib, sho'rvalar pishirib qo'ydim. Ana otangizga rahmat. Man sizni ana shuncha yaxshi ko'raman, da onasi. Bo'pti, sog' bo'ling, sog' bo'ling. Bo'pti, xo'p, xo'p. Bo'ldimi? Bizni nomimizdan. Ko'tarib ketishdi endi. O'tirib oling, men beraman sizga. Bemalol o'tirib oling. Orqaga qo'yib beraman. Qo'ying menga. Bo'ldi mana. Ilohi omin. Amin. Alloh tinchlik, omonlik, umringizga, rizqingizga Alloh baraka bersin. Nima niyat qilib ko'chaga chiqqan bo'lsangiz, niyati maqsud yetkazsin, bola chaqalaringizga bosh bo'lsin. Jonlarga ham sog' bo'lsin. Rahmat. Qaytib kelarmisan yana, yoshligim mening? Kelsang agar, ko'zlaringga xumor boqardi.